O'zbekistonga ilk bor tashrif buyurdi. 2 hafta davomida Tadbirkorlikni rivojlantirish kompaniyasi va uning ta'sischiligidagi Biznesni kafolatlash milliy kompaniyasi jamoasi bilan yaqindan ishladim. Bu davr mobaynida asosiy e'tiborimiz tizimni yanada takomillashtirish, yangi tashabbuslarni ishlab chiqish hamda ularni amaliyotga tatbiq etish masalalariga qaratildi. Shuningdek, Iqtisodiyot va Moliya vazirligi mutaxassislari, moliyaviy institutlar va tijorat banklari vakillari bilan qator uchrashuvlar o'tkazdik. Muzokaralar davomida kichik biznesni moliyaviy qo'llab-quvvatlash tizimini yanada rivojlantirish, kafolat mexanizmlarini takomillashtirish va xalqaro tajribani joriy etish yuzasidan fikr almashildi. Meni eng quvontirgan jihatlardan biri ushbu tashabbuslarga nisbatan juda katta qiziqish va ijobiy munosabatlarning mavjudligi bo'ldi. Hamkor tashkilotlar va banklar loyiha muvaffaqiyati uchun yuqori darajada mas'uliyat bilan yondashayotganiga guvoh bo'ldim. Ko'p yillik tajribam davomida turli mamlakatlarda kichik va o'rta biznesni moliyalashtirish bo'yicha qator loyihalarni amalga oshirganman. Amaliyot shuni ko'rsatadiki, kafolat va moliyaviy qo'llab-quvvatlash tizimlari tadbirkorlarning moliyalashtirish imkoniyatlarini kengaytiradi. Natijada ular ko'proq investitsiya jalb qiladi, yangi bozorlarga chiqadi, eksport salohiyatini oshiradi va o'z biznesini barqaror rivojlantirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ishonchim komilki, Tadbirkorlikni rivojlantirish kompaniyasi tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar O'zbekistonda kichik va o'rta biznesni qo'llab-quvvatlash tizimini yangi bosqichga olib chiqadi hamda tadbirkorlar uchun yanada keng imkoniyatlar yaratadi. Mazkur tashrif yakunlari bo'yicha erishilgan kelishuvlar va boshlangan hamkorlik ishlari yaqin kelajakda amaliy natijalar berishiga ishonaman.